Mana chekkalar Abdumalikdan xudo xohlasa. Bu Toshkentga bo'yi 150, eni 140. Toshkentga tandirlarimiz xudo xohlasa. Bitgan tandirlar. Yangi bitdi bu. Xudo xohlasa. Bularda bitgan holatlari. Xudo xohlasa aloqadamiz. Abdumalikdan 2025 xudo xohlasa 2025 27 oktyabrda tandirlarimizni sizlarga video qilib ko'rsatyapmiz. Soatimiz obed bo'ldi. 12 soat 12da sizlarga video qilinyapti. 2025 27 oktyabrda obed soat 12larda video qilinyapti. Xudo xohlasa. Aloqadamiz. Abdumalik tandirlar. Hamma razmerda bor. Hamma razmerda bor. Ichkarida navesimizga chiqyapmiz. Mana tandir do'koni xudo xohlasa. Mana bunaqa peshlar ochiladi akalar. Takki pesh, o'rta pesh, usti pesh, og'zi bilan 4 ta bo'lak. Hamma razmerdan bor ekan hozir. Mana tashqarida ham bor, mana uy tandirlarimiz, chiqib hamma razmerdan bor-da. O'zbekiston bo'yicha dastavkalarimiz bor, Rossiya, Qozoq, Tojik bor. Jo'natilaveradi. Olib borib qurbon beraveradi, xudo xohlasa. Rossiyaga jo'natamiz, Qozoq, Tojikka jo'natiladi. Ko'proq Rossiyaga jo'natiladi, Qozoq aksariyat. Xudo xohlasa aloqadamiz. Abdumalik tandirlari. Nomerlarimiz 93 815 15, ikkinchi nomerimiz 94 721 66 66. Xudo xohlasa aloqadamiz. Abdumalik zo'ri bizda. Kimga mana bunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, tandirlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Nomerimizni chirillab chiqarib qo'yamiz. Xudo xohlasa aloqadamiz. Ha, yer tandirlarimiz akalar. Hammasi Abdumalik tandirlar.